بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیز و حرمتلی وطنداشتارمز، اولوغ ایام عید رمضان برچلرینگزگه مبارک بولسن. ربم بو کنلرنه برچلرمزنه شخصی حیاتمزده آیلوی حیاتمزده برکاتلرگه سبب قلگن بولسن. ربم سیز و بزلرنه kelgusi ramazonlargacha yana birgalikda bo'lib kelgusi ramazonlarga yetishlikni nasib aylasin. Ramazon oylarida tutgan ro'zalarimiz, qilgan ibodatlarimiz va solih amallarimizni dargohida qabul qilsin. Allohning marhamati bilan Registon telekanali bugungi bu ulug' kundan e'tiboran o'zini faoliyatlarini boshladi. Kelgusi bayramlargacha sog'likda, omonlikda, yaxshilikda shu ekran orqali doimiy ko'rishib qolishlik orzusida siz azizlarga Registon telekanali rahbariyati va ijodiy guruhi nomidan tabriklarimizni yo'llaymiz. Alloh barchalaringizdan rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.